Do'stlar, yangi Midline Cobalt avtomobili bo'lsa, propan qo'ysangiz afzalmi yoki metanmi? Keling, men sizga shuni batafsil kalkulyatorda hisob kitob qilib beraman. Ahamiyat berib qo'yasizlar. 90 talik metan установка qilib berdik 70 Qashqadaryodan kelgan akamizga. Endi hisob kitob qiladigan bo'lsak, qarang. 5200 so'mdan o'rtacha 18 kub ko'paytiramiz. Так, 18 ga 93 600 so'mga Cobalt avtomobilida bemalol qaytarib o'tamiz. 250 dan oshiq kilometraj yurishingiz mumkin. Endilikda agar propan qo'yaman deydigan bo'lsangiz, o'rtacha 450 kilometrda siz 40 ta propan bilan o'tishingiz mumkin. Ya'ni 5500 so'mdan hisoblang, ko'paytiramiz 40. Ya'ni siz 220 ming so'm pulga bemalol 400 kilometr yurib o'tishingiz mumkin. Va propanni va metanni plyus va minusini точно sini aytib o'tamiz. Akalar, biz haqiqatda aytamiz, metanda siz xohlaysizmi yo'qmi, поршень ga, катушка ga, klapanga, кольца ga oz miqdorda ziyoni bor. Ya'ni головка гильза cho'kish xavfi bor. Endi propanni minusiga keladigan bo'lsak, propanda bir donagina одноразовый filtr turadi, 20 ming so'm bo'ladi. O'sha filtrni har 4000 kilometrda almashtirib turish kerak. Endi pulini tafovutiga keladigan bo'lsak, o'rtacha hisob kitob 450 kilometr metanda yurishingiz uchun siz 180, 190 ming xarajat qilishingiz kerak. Propanda esa где-то 20 ming, 25 ming qimmat bo'ladi. Sifat va qulaylik: Guliston metan gaz har qanday turdagi avtomobillarga оптом, propan va metanni sizga taklif qilib qoladi. Obuna bo'lishni unutmang. Obunachilar uchun mega скидка larimiz davom etmoqda. Прошивка, программа, ГАИ gacha bo'lgan dokument mutlaqo bizda bonus. Ha, aytgancha, propanda oktan 95 va 95 dan yuqori oktan beradi. Motor kuchlanishi идеальный bo'ladi. Gazda ham faqatgina programmalarni to'g'ri qilsangiz. Tanlovda adashmaymiz. Obuna bo'lishni unutmang. Bu videoni kobaltchilarga срочно metan qo'ysammi yo propan qo'ysammi deb yurganlarga yuborib qo'ying. Agarda siz taksi qilaman, yurishim ko'p deydigan bo'lsangiz, baribir metan ozgincha arzonroqqa tushadi. Tanlovda adashmaymiz. Guliston metan gaz.